Tem para a Dordan lá. Gol! Gol! Qadrli futbol ishqibozlari! Oldin Ahmedov Osiyo chempionatida navbatdagi Osiyo chempionatida dastlabki golni uryapti. Qatar terma jamoasi esingizda bora. Ummon terma jamoasi darvoza. Yaxshi. Ket. Eldor. Senga ishonamiz. Gol! Eldor Shomurodov! Raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Boya aytdim, aynan mana shu yigit hal qiladi deb. Mana shunday kirib borsa bo'ladi. Bu ummonning himoyasi biznikidan battar. Nega o'ylamaysizlar yigitlar, tushunmayapman. Ikkita futbolchi hal qildi hozir. Ikkita futbolchi xotirjam, mana e'tibor bering. Turkmaniston va O'zbekiston milliy terma jamoalari bormoqda. Hamdam ham to'pni kutyapti. Shomurodov, Hamdamov, deb, darvoza bo'sh, gol! Gol, hisob ochildi. Javohir Siddiqov, O'zbekiston terma jamoasining javohiri. Yo'q, oyog'ingni ehtiyot qil, Javohir. Qo'qon 1912 jamoasi a'zosi qayerdan paydo bo'ldi hozir bu yerda? Javohir Siddiqov, birinchi uchrashuvda uni albatta ba'zilar tanqid qilishdi. Balki o'zi o'yinni qo'shmagandir, lekin bilamiz bu futbolchini to'pni qanday qilib o'zida yaxshi saqlay olishini va sheriklarini chiroyli tarzda to'p bilan ta'minlay olishini. Shomurodovga tasanno. Jamoasini qo'llab-quvvatlashmoqda. Shukurov to'pni yetkazib berdi. Shomurodov, gol! Gol! Qadrli do'stlar, Eldor Shomurodov uchrashuvda ikkinchi to'pni kiritmoqda. Yashavor Eldor, otangga rahmat. Otangga rahmat. Eldor barakalla, qanday vaziyatdan foydalanyapti? Mana shu hisob menga ham yoqyapti. O'zbekiston Turkmaniston terma jamoalari o'rtasidagi banner tomonidan Zateyev to'p jarima maydonchasi ichida deb zarba gol! Gol! Jaloliddin Masharipov 0-3. Jaloliddin Vancouverda avlodidan Jaloliddin Masharipovga gol urish nasib qilmoqda. 0-3. O'yla Zlatov. Turkmaniston terma jamoasi futbolchilarining nigohlariga e'tibor berdingizmi? O'yla Zlatov degan savolni berish. Sharipov to'pni yetkazib bermoqda Eldor o't. Eldor oxirigacha yana bitta aldab o't. Aldab o't, darvoza bo'sh, gol! Gol! 4-0. 4-0. Eldor Shomurodov. Men Eldordan uzr so'rayman. Almoaz Aliyga yetib olasan Eldor. Men uzr so'rayman sendan. Almoaz Aliyga yetib olasan. Hali birinchi golingda baribir yeta olmaysan degan edim. Yetib olasan, xudo xolisi. 0-4. Bu safar Masharipov pallada ochildi. Aliboyev to'pni so'ramoqda Ikrom. Ulgurmadi to'pga. Ikrom tushundi Zateyev. Lekin Zateyev to'pni sherga yetkazib berayotgan.